Samarqandda endi Chery avtomobillarini 0 foizli рассрочка bilan xarid qilishingiz mumkin ekan. Chery Tiggo 7 Pro, akalar, 1,5 turbinali motor, 147 ta ot kuchi bor. Полный кожа li salon, panorama tom, rul обогрев, сиденье обогрев, man полный перфорация li кожа qilingan. Klimat kontroli ham bor. Elektronik katta keng bagaji ham bor. Premium segmentdagi mashinani рассрочка ga foizsiz bo'lib to'lashga olasiz. Boshlang'ich to'lov 25% dan boshlab bemalol 0 foizli рассрочка ga Chery avtomobillarini xarid qilib ketishingiz mumkin. Agar naqd pulga sotib oladigan bo'lsangiz, xuddi shu modelni siz 275 millionga olasiz. Bu degani hozirgi narxidan 25 million so'm arzoniga olasiz. 0 foizli рассрочка qachongacha davom etishi noaniq. Videoni yaqinlarga tashlab qo'yinglar, ulgurib qolish kerak. Chery avtosalonni lokatsiyasi, akalar, o'ng tomonim Ulug'bek rasadxona, chap tomonim Cho'pon ota. Xullas, lokatsiyaga Cho'pon ota 50A deb yozsanglar chiqadi. Chery avtosaloni. Sizlarni Chery avtosalonida kutib qolamiz. Videoga like, menga подписка ngizdan chiqmasin. Salomat bo'ling.